Ota ona bu bizni fundamentimiz. Bizni omadimiz va boyligimizni fundamenti. Biz o'rtoqlar oddiy hayotni xohlamaymiz, oddiy hayolga rozi emasmiz. Bugungi kundagi hayotimiz yaxshimi yomonmi-da, agar oddiy hayot deb aytadigan bo'lsak, juda kamdan kam odam hayotiga ko'nadi, kamdan kam, bu ayniqsa ayollar pul topishga o'zini uradi, biznes qilishga o'zini uradi. Yana boshqa narsalarga sababi ichkarida xotirjamlik yo'q, ichki xotirjamlikni yo'qligi, aytaylik shu turmush o'rtoqlari bilan munosabatida totuvlik yo'q, turmush o'rtoqlari bilan munosabatida totuvlikni yo'qligi turmush o'rtoqlariga bora olmaydi, ochila olmaydi, ishona olmaydida. Buni negizi esa ona tomonga yo'l yo'q. Ona tomonga yo'l bo'lmasa turmush o'rtoqqa, ya'ni erga yo'l yo'q. И поэтому, да, mana sizga bir prям zanjir цепочкаni ulab berdim. Shuning uchun ota-ona вот прям основа-основ, базалани базасы. Бизи бугунги кундаги ҳаётимизга рози эмасмиз. Бизи, то есть, қопол қилиб айтганда, ҳозирги уйимизга рози эмасмиз. Биз қаср қуриш хоҳлаймиз, қасрда яшаш хоҳлаймиз. Ҳозир айтаётган гапимни бир метафоралатиб тушунинг. Qasr xohlaymiz degani tushundingizmi? Hozirgi yashayotgan hayotimiz kimnikidir oddiy uy, kimnikidir ikki xonali kvartira, kimnikidir там Паркинскийдан uy, kimniki вообще kulbada, o'zini bir hayotingizni uyga сравнить qilib taqqoslab ko'ring hozirgi aytmoqchi bo'lgan misollarimda. И значит, biz oddiy hayotga rozi emasmiz. Hatto avval boshi hayotni boshlashdan oldin aytdik, bir amallab bitta erga tegib olsam bo'ldi, bir amallab bitta ishga kirib olsam bo'ldi, bir amallab bitta mashina olib olsam bo'ldi edi. Shu bilan boshlandi biz hamma narsa. Lekin rozi emasmiz. Biz qasr xohlaymiz. Так вот, qasrni, hurmatli ishtirokchilar, mustahkam fundament ko'tarib beradi. Siz qasr qurishingiz mumkin, lekin qurgan qasringiz uzoqqa bormaydi. Hozir buni yana hayotiy misollarga tushirib berishga harakat qilaman. Siz qasrni xohlab kurslarga boryapsiz, uni o'rganyapsiz, buni o'rganyapsiz, tadbirkorlikni o'rganyapsiz, boshqa narsa qilyapsiz, da? Maksimum 2 oy. Qancha krutoy trenerlarga borsangiz, da? Juda krutoy trener, men krutoy trener deganda Toni Robbinsni nazarda tutaman. U Toni Robbins o'zining mijozlarini olovli cho'g'dan o'tkazib beradi. Да, чуғыны үстіге шықарады мүжазларыны. Вот, вот такой вот крутой тренер. Уша тренері дарсыға борған одамлайым етеді, максимум 2 хафтыға етеді деп. Нема үшін? Фундамент. Фундамент мұстақкен мәмәсті қасырры көтәрі бері омейді үші. Фундамент. Нема дегені қасырры көтәрі бері омейді. Естественно, пұл қыламан десес, қорқуыла кіріп келады, сізге тегішілі бөмеген қорқуыла. Ota-onangizni qo'rquvlari, pulni yo'qotib qo'yish qo'rquvi, odamlar nima deydi degan qo'rquvlar. Bugungi kunda, hurmatli ishtirokchilar, odamni nima deydi deydisi, hammani muammosi mashunda o'ziga yetib ortadi. Hozir hech kimni birov bilan ishi yo'q. Akani uka bilan ishi yo'q. Xohlamaganidan emas, qo'lidan kelmaganidan xohlaymiz, aka-ukiga qilishi, ota-onaga qilishi boshqa qo'limizdan kelmaydi. Но всё равно паримся. То есть вот этот париться qilish qo'rquv shubha sizga tegishli emas. No. Mana shuda fundament mustahkam emas. Sizniki emas fundament. Siz там ota-onadan olgan, boshqalardan olingan, ijaraga olingan yoki bo'lmasa nima desam ekan, sizga tegishli emas, tegishli bo'lmagan narsani ustida turibsiz fundamentni. O'zingizniki yo'q. O'shaning uchun там biznes qilishdan oldin qo'rquv, erga tegishdan oldin qo'rquv, bolani biror joyga maktabga berish oldidan qo'rquv, bunga maktabga bersam uzoq yo'ldan o'ta olmasdan qolib qolsachi, yoki bo'lmasa bu yerda ustozlari unaqadir, bunaqadir, yana nimalardir. Nima uchun? Chunki fundament sizniki emas. Kimga yetkaza oldim, hurmatli ishtirokchilar? Kim hozirgi mana shu 7 daqiqalik leksiyamda ko'rdi olamni, butun olamni? Kim ko'rdi? И который раз-да men tinimsiz gapiraman bu haqda, lekin baribir siz menga quloq solmaysiz-da, baribir pul topish uchun pulli kurslarga boryapsiz, ya'ni pulli kurs deganda pul to'lab borasiz, pul topish kurslariga boryapsiz, pullarga ochilish, sayohatlarga ochilish, yana nimalargadir ochilish. Fundament shilvirab yotibdi, fundament. Ochilganingiz bilan o'sha sayohatlarga turmaydi o'sha sayohatlar, fundament yo'qda uni ko'tarib beradigan. Kim tushunyapti nima demoqchi bo'lganimni? Фундамент не выдерживает. Песок это кум.
Fundament jilezni beton bo'lish kerak. Har bir bilmadim, har 10 santimetrda katta-katta armaturalar qoqilgan. Bo'lmasam bo'lmaydi, boring, toping pul. Pullarga ochilish, katta pullarga ochilish, moliyaviy savodxonlik, notiqlik, yana nimalardir, yana nimalardir. Uni qayerga qo'yasiz? Qop olib keldingiz deylik, ilmmi mana bu? Qop ilm qilib olib keldingizda qatga qo'yasiz? Qatga. Qo'ygan joyingiz fundament ustiga qo'yasizda, o'sha fundament ko'tarib berish kerak. Buni qo'ydingiz, fundament shirs tushib ketadi. Nima degani bu? Shu fundament sizniki emas. Etta ota-onani qo'rquvlari, ota-onaga tegishli narsalar o'tiribdi-da, sizniki emas. Tak. Qanday uzoqqa boramiz? Shaxlo, hozir qatga yetib kelgan bo'lsangiz, ana shu yergacha borasiz. Agar uzoqqa bora olganingizda edi, borgan bo'lardingiz, chunki harakat qilyapsiz-ku uzoqroqqa borishga. Qanaqadir marralarga yetishga, to'g'rimi? Kim meni tushunyapti, hurmatli ishtirokchilar? Shu haqda ayting, Mohigul Qahramonovna, shu haqda bir haftadan beri aytayapman. Undan oldin ham aytganman. Undan ham oldin ham aytganman, lekin nima uchun quloqdan kiryapti-da, lekin ichkariga singib qolmayapti? Buni sabablarini ham aytganman, lekin sababi sizlarga yoqmaydigan sababda, hurmatli ishtirokchilar. Sizlarga yoqmaydigan sabab. Sabab nima ravitsa? Sizlar eshitmaysizlar u gaplarni. Ну, sababi ham aytildi. Fundamentni mustahkamlash uchun ota-ona bilan munosabatni to'g'rilash kerak. Fundament bu ota-ona. Ota-onaga yaxshi bo'lmagan farzand bir umr boshqalarga yaxshi bo'lishga harakat qiladi. Ota-onaga yaxshi emasman-ku. Yaxshi bo'lmadim-ku. Eh, nima degan farzand bo'ldi, mamnaqa bo'ldim-ku. Mana shu aybni butun umr boshqalar bilan yuvaverasiz. Ishingiz bilan, bola chaqani oldida, eringiz oldida, xullas. Afsivota, bitta ota-onaga yaxshi bo'ling, butun dunyoga yaxshi bo'lishingizga majburligingiz qolmaydi. Bu degani butun dunyoni oyoq osti qilasiz degani emas. Bu degani siz o'zingizga ega bo'lasiz degani. Hozir hamma qilayotgan harakatingiz yaxshi bo'lishdan-ku. Hamma qilayotgan harakatingiz yaxshi bo'lishdan. To'g'rimi? Erimni rozi qilishim kerak. Nima uchun erni rozi qilish kerak degan savolga javob ham yo'q. Shunda men yaxshi bo'laman-da, ana shunda erim meni haydab yubormaydi, shunda men yaxshi bola bo'laman. Agar men uyga qaytib kelsam, unda men yomon bo'laman. To'y qilib qarang. Tushuntirayapmanmi? Yo'qki bo'lmasam, вот давайте hayotingizdan biror bir misol bering. Hayotingizdan misol. Masalan, ishxonada siz bilan ishlaydigan kollega, hamkasbingiz, aytaylik qanaqadir bir sizdan foydalanadi deylik. Qanaqa ma'noda? Voy, bugun sal kech qolib kelaman, boshliqqa bildirmay turing, yo bo'lmasam, voy, yana nimadir, mana bu narsani qilib qo'yaring, men o'rniga qo'yaring, qilib turing, hech narsa qilmaydi, qaytaraman yana bilsa. Da, sizga yoqmaydi, lekin yo deya olmaysiz. Nimaga? Yo desangiz yomon bola bo'lib qolasiz. Yaxshi bo'lishingiz kerak-da. Ну и что, что buning uchun sizga ish beruvchingiz ortiqcha pul to'lamaydi. Ну и что, что buni deb ishdan haydalib ham ketishingiz mumkin. Zato siz yaxshi ishchisiz. Tushuntirayapmanmi? Zato siz yaxshi hamkasbsiz, yaxshi dugonasiz. Masalan, er sizni umuman nima tamkin, shunaqa oilalar bor, zo'ravon oilalar. Da, eri behurmat qiladi, onangni otangni deb-da, har tarafdan behurmat qiladi. Lekin o'zini tanlamaydi, shu sharoitga, shunday vaziyatga yo'q deyolmaydi. Yo'q deb ajrab ketsin degani emas. Yo'q deyish buni ustida ishlash, buni o'zgartirishga harakat qilish. Lekin ayol buni o'zgartirishga ham lash harakat qilmaydi. Yo'q demaydi shu munosabatlarga. Yo'q demasligini ko'rsatkichi shunday munosabatlarda bo'la turib, uni to'g'rilashga hech qanday harakat qilmaslik. Mana bu vaziyatga yo'q demaslik. Vaziyatga yo'q de. Ajrashib ket, bunaqa erdan boridan yo'q demayman. Ayol kishi hech narsa qilmaydi. Mana bu, men bu vaziyatni o'zgarishini xohlamayman.
o'zgarmasligiga ovoz beraman degani. Nima uchun ayol buni o'zgartirishga harakat qilmaydi? Chunki agar o'zini aytganini qilib, bu sharoitdan kechib, o'zini hayotini quraman desa, u yomon qiz bo'lib qoladi. Da, to есть mana shunaqa zo'ravon munosabatlarga chidaydi, ну что, что baxtsiz ayol. Zato yaxshi qiz. Da, zato ota-onamni yaxshi qizman. Ну, понятно, yaxshi bo'lish nima degani endi. Yoki bo'lmasam, qo'shni sizdan biror narsa so'radi, ja sizni o'zingizda ham yo'q shu narsa. Lekin berasiz. Yo'q bo'lmasam, qo'shni aytadi sizga, voy palonchapa, palon kuni palon narsa qilamiz, yordam berib yuboring deydi-da. Maza yo'q sizda. Kayfiyat ham yo'q, maza ham yo'q, sog'lig'ingiz ham to'g'ri kelmaydi. Lekin yo'q deya olmaysiz. Nima uchun yo'q? Siz yo'q bo'lib qolasiz. Siz yaxshi bo'lishga harakat qilasiz, yaxshi qo'shni bo'lishga. Agar ota-onangizga yaxshi bola bo'lganingizda edi, siz qo'shniga yaxshi bo'lishga, boshqalarga yaxshi bo'lishga to'g'ri kelmas edingiz. Kim tushundi, hurmatli ishtirokchilar? Kimda savol bor hali ham? Mahogul Qahramonovni. Вот как раз biz kurs boshlaymiz. Kursga start, xudo xohlasa, mana shu oyni oxiridan boshlanadi. Kursda batafsil shuni ko'rib chiqamiz. Xarosho, chunki shu paytgacha kirmagan bo'lsangiz, juda katta ehtimol bilan bundan keyin ham kirmaydi, chunki bir hafta shu haqida gapiryapmiz. Bir hafta har kuni jonli efiru, jonli tahlil. Da? По-моему, даже sizga sizni ko'rgan edim chatdan, даже javob ham bergan edim savollaringizga. Birinchi marta eshitibsizmi? Okay, хорошо. Так. Men bugun sizga shu paytgacha kelgan javob bermagan narsalarimni qarab o'tmoqchi edim. Biz so'rovnoma e'lon qilgan edik. Xo'p, davayt boshdan. Yanvar oxirida otam, onam va men deb nomlangan onlayn kursga start beramiz. Bu kurs yangi, bu kursni birinchi marta e'lon qilayotganim uchun sizda unikal imkoniyat bor. Mana shu kursni men bilan birga qurish. Ya'ni qanday bo'ladi bu? Siz kursni men bilan qurasiz degani. Sizni savollaringiz va masalangiz ustida quraman. Mana shu imkoniyatni berdim sizga. Google forma berdik. Shu yerda savolingizni qoldiring. Men kursda mana shu savolingizni qoplayman. No, agar siz men formani ocha olmayapman, men nimadir qila olmayapman-da, mana forma ochildi, odamlar yozyapti, 40 bitta javob kelganda, bizga savol, javob vaziyatlar kelganda. Nima qilishim kerak? Ya'ni qachongacha bola bo'lib o'tirasizlar, hurmatli ishtirokchilar? Qachongacha sizni yalinib ko'ndirishimiz kerak baxtli hayotga? Qachon hatto ozgina o'zingiz harakat qilishni boshlaysiz? So'rovnomani to'ldira olmayapman, nima qilishim kerak ekanda? Kimdir javob berdi, Google orqali kiring deb. Agar siz sabaka.mail.ru yoki sabaka.rambler.ru yana nimalarda bo'lsangiz, 100% sizni atrofingizda bola chaqa bor, siz bilmasangiz, bola chaqa biladi mana bu formalarni-da. Hozir 2 yoshli bolaga bering, tili chiqmagan bola, hech narsani tushunmaydigan bola mana bu iPhone'ni yechib taxlab beradi 2 minutda. Hozir muammo emas-ku bu narsa, hurmatli ishtirokchilar. Sizlarga qancha imkoniyat berilsa, shuncha aytib bering, ochib bering, nima qilibot, qachon sizlardan o'zingizlarning hayotingizga nisbatan ozgina harakat bo'ladi. Nima uchun? Sizlarning hayotingiz uchun ekspertlar harakat qilish kerak. Bu bitta menda emas, hamkasblarimda ham shu gap. Qachon sizlar o'zingizlar uchun ozgina harakat qilishni boshlaysizlar? Как будто вот biz majburmiz sizlarga yaxshi hayotni qilib berishga, sizlarni ko'ndirishimiz kerak, yalinishimiz kerak. Da, kerak mana shu narsa. Qachon sizlarni o'zingizlar qaror qilishni boshlaysizlar? Mana shu narsa menga kerak. Bir umr ota-onamning oldida qarzdorlikdan ezilib ketdim. Qutulmoqchi mana shu narsadan, qutulaman, nima bo'lsa ham qachon sizlar shu qarorga kelasizlar? Qachongacha biz ko'ndirishimiz kerak sizlarni? Qachongacha bilmadim, sirkdagi maymundagi aylanishimiz kerak, sakrashimiz kerak, dumaloq oshishimiz kerak, sizlarga stories qilishimiz kerak, efirlar qilishimiz kerak, ito yana bir hafta gapirsak, yana xuddi shu savol.
Xuddi darsda bo'ladi-yu, 45 daqiqa domla samolyotlar haqida gapirdi. Kimda savol bor, bolajonlar desa, domla samolyot nima degan savolni beradi-yu. Vot xuddi shunaqada. Achinarli bu narsa, hurmatli ishtirokchilar. Men juda ham ko'p har xil davlat vakillari bilan ishlayman, lekin faqat bizda shu narsani ko'raman. Mana shunaqa kesan mashnaqa bo'ladimi? Keyin kursga kelsam nimadir bo'ladimi? Qachon biz o'zimizni hayotimizga mas'uliyatni qo'limizga olamiz? Qachon? Hammamiz katta odamlarmiz-ku, hurmatli ishtirokchilar. Qachondir meni orzuim amalga oshadimi? Kursimga bering, bering, tushuntirib bering, aytib bering degan emas. Men bilan bir suhbatlashib, savol-javob qilib, diskussiya qilib, ammamnaqa qilib ko'rdim, bunaqa bo'ldi, bunaqa qilib ko'rdim, bunaqa bo'ldi, mana shunaqa qildim, o'xshamadi degan bir men bilan kommunikatsiyaga kiradigan studentlar keladimi? Menga ham yo'q, hali ham tarbiyalay olmadim bu shunaqa studentlarni. Shuncha gapirib. Значит, so'rovnomada kelgan savollar, hozir bitta-ikkitasini o'qib eshitiraman, juda ham yaxshi savollar kelgan. Ota-onamni sevishni xohlayman, ota-onam bilan munosabatlarimni to'g'irlashni xohlayman, kibrni yengishni xohlayman, ota-onamni chin ko'ngildan o'z joylarida ko'rishni xohlayman. Otamni ichkilikka berilganlik sabablarini, mana qanaqa jiddiy mavzularda ota-onani ichkiligi, otam onamni xafa qilgan, otam onamni hurmat qilmagan, otam bizni urgan, otam onamni urgan, onamga ko'z oldimda azor bergan. Shunaqa bir jiddiy savollar kelgan. To есть, savollarga javob olishni xohlagan, masalasiga yechim topishni xohlagan odamlarni qo'lidan keldi. Google formani ochsam, Google formaga savol yozsam, ya'ni masalasini yechishni xohlagan odam, bu narsani ustida yo'lga chiqqan odam rostdan ham mana o'xshadi. No, nima uchundir ba'zilarda o'xshamaydi? Nima uchun ba'zilaringiz savol berasiz? Mana meni erim ichadigan bo'lsa, uni otasiga o'rni bo'lmasa, otasini mensimasa, pričom tut ya, a pritom? Nima uchun bu dunyoda 4 milliard, agar dunyo aholisi 8 milliard desak, 4 milliardta erkak kishilar bo'ladigan bo'lsa, 50-ga 50, xo'p, 3 milliard erkak kishi. Nima uchun 3 milliard erkakdan ichmaydiganlari ham bor orasida? Siz ichadiganini topdingiz. Nima uchun? Nima uchun aynan shu o'zini otasini hurmat qilmaydigan erkakni topdingiz? Boshqa erkaklar ham bor edi. Otasini ham hurmat qiladigan, onasini ham hurmat qiladigan, ayollarga bir farishtaga qaragandek qaraydigan erkaklar bor. Nima uchun shunaqa erkak menga keldi degan savol berilmaydi? Ya tut pričom? Нет, вы ни причём. Вы вообще ни причём. Yana juda ham ajoyib savollar, menga yoqqan savolda, ularga chin farzand bo'la olamanmi? Ularga chin farzand bo'la olamanmi? Ota-onamga ona bo'lmaganimni his qilaman. Da? Nima deb o'ylaysiz, hurmatli ishtirokchilar? Mana shu savollarni javobi. Mana shu ota-onani oldidagi xotirjamlik. Buni bahosi qancha? Nahotki shu Google formani ocholmayman, mana shuni ochmoqchiman degan narsaga arzilmaydi. Nahotki buni bahosi, ya'ni siz sizga beriladigan ne'matlarga shunaqa bir положенный narsadek qaraysiz-da. Agar nafas olish uchun ham harakat qilishimizga to'g'ri kelganda edi, shunda nafasni ham bir bilib olgan bo'lardik-da. Minnatdorlik bilib, qadrini bilgan bo'lardik. Lekin bizga положенный-ku hamma narsa. A nima? Xudoy meni yaratib qo'ydi-da, nima? Bermasin bu havoni, beradi. Ha? Yo'qsa a nima? Ota-onam. Otam tug'dirib qo'ydi, ana boqsin endi. Ha? Yo'qsa a onam. Yoqmasa nima qilardi tug'ib tug'masin edi? Ha? Shunaqa deydigan mijozlar ham bor. Shunaqa deydigan mijozlar ham bor. Keyin ba'zilaringiz yozyapsiz, hurmatli ishtirokchilar. Ota-onam bilan munosabatim yaxshi yoki o'zimni yaxshi ko'raman, men o'zimga yoqaman, lekin tam onamni yaxshi ko'rmayman. Munosabatim yaxshi, joy unaqa yaxshi ko'rmayman. Yaxshi ko'rishi shart emas. Bu dunyoda kerak, kerak emas. Yaxshi ko'ring, ta'zim qiling, e'zozlang degan shartlar yo'q. Bahosiga ko'nsangiz hamma narsa mumkin. Ota-onani hurmat qilsangiz, izzatlasangiz, e'zoz qilsangiz, 50 ichida obro'yingiz baland. Boshlagan ishlaringizni yurishi oson-da, Barselona aeroportida pasportingiz yo'qolib qolsa ham shunda topib olasiz. Xudoim shunda qiladiki, vaqtni to'xtatib qo'yadi. Shu nima bahosi, mukofoti.
Lekin bu narsadan yashasa bo'ladi. Hamma narsaga o'zingiz erishibda, tam bilmadim, tog'larni talqon qilib, boshqa qilib zaten o'zingiz erishdingiz. Bu yerda ota-onaning umuman hissasi yo'qdi. To есть mumkin. Agar mana shunaqa narsalarni xohlasangiz, ya'ni bonuslarni xohlasangiz, tartibni joyiga qo'ying. Lekin aytganimdek, bonuslarsiz bunaqa sizga ham yashasa bo'ladi. Bunda mana shunday yashaydigan odamlar juda ham ko'p. Da? Xudoyim oldiga borganda men bir prikol-prikol qilib misol keltirishni yaxshi ko'raman-da. U dunyoga borganda namozliga qarasa, namoz yo'q, ibodat yo'q, ro'zalar tutilmagan, hech narsa yo'q. I desa-da. Hech narsa yo'q-ku desa banda, "Ey Xudoyim, qak men qup-quruq kirib kelganim yo'q. Dunyo-dunyo orzu-havaslar bilan kirib keldim." Da? Erishilmagan maqsadlar, tam niyatlar, yana nimadirlar-da. Men quruq kirib kelganim yo'q, go'rga bir dunyo orzu-havas bilan keldim. Bu, конечно, meni prikollarimdan bittasi, da? Xo'p, yana qanaqa savollar kelgan? Onamni yaxshi ko'rishni xohlayman. Men bolaligimdan to shu kungacha bo'lgan barcha xafaliklarni va qo'rquvlarni, bloklarni ustida ishlashni xohlayman-da. Mana shunaqa savollarga hozir oldindan yaxshi xabarlarni aytib ketay. Mana shunaqa bloklar, qo'rquvlarni ishlamaysiz ustida kursda. Bu narsadan keching, hurmatli ishtirokchilar. Hozir chatda qancha odam bor? Bu chatga qarang, сколько нас человек? Да, yaxshigina. Number of students. Bloklarni, qo'rquvlarni ishlayman, bularni yengaman degan narsadan keching, hurmatli ishtirokchi. Bu ishlamaydigan narsa. Ong ostini chuqalab bir narsa qilib topaman. Ong osti sizni o'sha og'riqqa tushirmaydi. Orangizda qancha odamlar bor bolaligini eslamaydigan? Bolaligini eslamaydi, xotiralari yo'q. Nima uchun? Chunki etta og'riq ko'p. Ong osti sizni tushirmaydi og'riqqa. U o'ylamang. Ong osti mutaxassisiga bordim deb, rasa kovladik-da, 40 yil oldingi narsani topib oldik-da. Net. Net. Ong osti sizni o'sha 40 yil oldingi og'riqqa tushirmaydi. Chunki biladi-da, tushirsa tomingiz ketib qolishini. Tushirmaydi. Alish bu. Mash, ong ostiga tushmoqchi, davay bitta narsa qilib beraylik, biror narsani ko'rsatib qo'y deydi. Miyani ham tamaraqasi ko'p-ku. O'rtoqlar, ay unga mana bu narsani ko'rsatib qo'yaylik. Shunga ishonib o'tirsin-da, chim bi dityo ni tshelis deb. Bu dunyoda hamma narsa energiya, hurmatli ishtirokchilar. Siz u biz ham energiyamiz. Qo'rquvlaringiz ham, bloklaringiz ham hammasi energiya. Energiyani qonunini bilsangiz kerak, energiya yo'qdan bor bo'lmaydi, bordan yo'q bo'lmaydi. U bitta shakldan ikkinchisiga aylanadi, xolos. Turgan qo'rquvni yengaman deb o'ylamang, u yo'qolmaydi. Mendan sizga taklif, siz uni kuchga aylantiring. Blokingizni ham, qo'rquvingizni ham, shubhangizni ham, hamma narsangizni. Как вам такой вариант? Qalay sizga shunaqa variant? Eng ekologichniy variant. Chunki qo'rquvingiz yo'qolmaydi, hech qanaqasiga yolg'on bu. Qo'rquvingizni ishlab beramiz, yo'qotib beramiz, boshqa yo'qolmaydi. Всё есть энергия. Хорошо. Yo'qolsa shu paytgacha nechtasi bilan ishladingiz? Hayot o'zgarish kerak edi, to'g'rimi? To'g'rimi yo'qmi? Hayot o'zgarish kerak edi. Hech bo'lmasa bitta kursga bordingiz-ku. Orangizda kursma-kurs yuradiganlar ko'p. Men kursma-kurs yurishni yomon deb bilmayman, naborot yaxshi. No. Kursma-kurs qaysi nuqtadan harakat qilyapsiz? Yana nimadir yetishmayapti. Yana nimadir yetishmayapti. Yana bir narsani bilib olishim kerak degan nuqtadan menga kam degan nuqtadan harakat qilyapsiz. No, siz kursga borishdan maqsadingiz bu bo'lsa, bu juda bir nima desam ekan, achinarli, plachevniy. Plachevniy. Shaxsan men masalan kursga borsam, bitta insight uchun, bitta insight topasan. Вот. А так bir dunyo narsani o'rganib olaman deb borsangiz, u bilasizmi, har bir kursda o'tkazgan daqiqangiz yana nimadir yo'qotib qo'ydim, yana nimadir yo'qotib qo'ydim, yana nimadir oshim kerak edi, ololmadim deb, ehe bu qanaqa torture, bu qiynoq-ku. To'g'rimi? Kursi har bir soati qiynoq-ku. Poyatimu qo'rquvni yengaman, uni chiqarib tashlayman, u bilan kurashaman degan emas. Bu xato tanlov sizniki, men sizga prosta boshqa variantni taklif etdim. Men o'quvchilarimga shunaqa variantdan, shunaqa yo'nalishdan yondashaman. Atak tanlov sizniki, естественно, да?
Bo'ldi. Yana qanaqa savollar kelgan? Ota-onamni buyukligini chin qalbdan his qilish va ularni bu dunyoda borligini o'zi katta baxt ekanligini ko'rishni xohlayman va hayotim o'zgarishini xohlayman. Yes, can I help you? No, it's fine. It's okay. Hayotim o'zgarishini xohlayman, oila qurishni xohlayman da. Bu juda ham ota-onaning mavzusi. Vot oila qurish, oila qura olmaslik, tam oilaviy totuvlikni bo'lmasligi, da, даже oila bo'lganda ham totuvlikni bo'lmasligi, erga suyana olmaslik, erga ishona olmaslik, erga ochila olmaslik. Yana bir marta. Onangizga kelmagunizcha eringizga kela olmaysiz. Da? Onaga kelib, onadan ajralish kerak-da, separatsiya bo'lish kerak. Onadan ajralib, o'zingizning hayotingizga mas'uliyatni, javobgarlikni o'zingizga olishingiz kerak. No, onaga, onadan ajralish uchun oldin onaga kelish kerak. No, biz bir vaqtlar onamizga muhtoj bo'lganimizda, onamiz bizni oldimizga kelmagani uchun 5 yoshligimizda tam tashab ketganmidi-da, pul topaydi, Rossiyaga ketuvmidi yoki Turkiyaga ketuvmidi, nima bo'lgan bo'lsa ham-da, onani aybi bolamga yaxshi kelajak beraman, pul topaydi degani edi. Hozir endi bola o'sha paytda aytdi, men onamga kerak emas ekanman, butun dunyoga kerak emas ekanman dedi. Hozir shu nuqtadan harakat qilinadi. Men o'zi kimga ham kerakman? Agar siz mutaxassis bo'lsangiz, qilayotgan ishim birovga kerakmi o'zi, itga kerakmi, kerak emasmi deb postoyanno savollar iskanjasidasiz. Aktivota onaga borish kerak. Chunki o'shanda qaror qabul qilingan edi, men onamga kerak emas ekanman, kerak bo'lganimda onam meni tashlab ketmas edi. Bu va variantlarni bittasi. Yoki bo'lmasam ko'p farzandli oilalar bor. Men onamga kerak emasman. Agar men onamga kerakli yaxshi farzand bo'lganimda edi, onam boshqa farzand tug'mas edi. Onam uka olib kelmas edi. Yoki bo'lmasam singil olib kelmas edi. Men sizlarcha yaxshi bola emasman-da. Men yaxshi bola emasman. Agar men yaxshi bola bo'lganimda, onam yana boshqa bola olib kelmagan bo'lardi. Men o'zim yetarli bo'lishim kerak edi-da, men yetarli emasman-da. To есть mana bu narsalar juda bir ko'zga ko'rinmas narsa. Da? Uni mutaxassis ko'radi. Mutaxassis bo'lganda ham psixolog, qalbshunos, ezoterik emas, ezoteriklarni bilmadim. Da? Buning uchun tizimli oilaviy dinamikalar bilan, rastanovkalar bilan tanish bo'lgan odam, tanish mutaxassis biladi. Yana bitta dalil, hozir aytayotgan gapim sizga hech narsani anglatmasa, yo'q, men o'zim bunaqa deb bilmayman. Men bunaqa deb o'ylamayman-da. Biz oilada 6 ta bolamiz, lekin men men kerak emas ekanmanki, onam boshqa bola olib keldi deb o'ylamayman, deysiz mumkin. Shuni aytayapman-da, mujoz o'laroq sizga bilinmaydi bu narsa deb. Sizga bu niyachon bo'ladi. Mutaxassis o'laroq menga bilinadi. Так, что-то вы пишете? Что-то вы пишете. Mohigul Qahramonimni hamma ne'matlar, yaxshiliklar bar Allohdan deb hisoblardim. Xatomi siz nima deb o'ylasangiz, o'z fikringizga ega bo'lishga haqqingiz bor. Va bunaqa savollar javobini siz o'zingiz berishingiz kerak bo'lgan savollar. Так, ovozim yaxshi eshitilyapti? Ya могу продолжать. Xo'p. So'rovnomaga keladigan bo'lsam. Onadan norozi xuddiki yaxshi xotin, yaxshi kelin bo'lmagandek hisoblab kelish yoshlikdan, g'iybatchi, aldoqchilik illatlari bor deb nafratlanish. Вот представляете, onadan. Onam mashnaqa xotin, onam yolg'onchi, onam g'iybatchi deyish. Вот вы представляете? Yana bir marta hurmatli ishtirokchilar. Onani yaxshi ko'rishga majbur emassiz. Biz onani yaxshi ko'ramiz nima uchun? Agar onamni yomon ko'rsam, bilasanmi, hamma barakalarini qirqib ketadi. Biz 200-lamachimiz hurmatli ishtirokchilar. Ota-onani hajga yuboramiz, ja hajga yubormoqchi emasmiz. Hajga yuboradigan bir duximiz ham yo'q, pulimiz ham yo'q, hech narsamiz yo'q. Lekin ota-onani hajga yuboramiz nima uchun? Bu ota-ona borib, Makkatulloda bizni duo qilsin, farzandli bo'lib ketaylik, ishga kirib ketaylik, barakamiz yurib ketsin shuning uchun. Shuning uchun ota-ona Makkatulloda duo qilyapti, bolalarga o'tmayapti. Nima uchun? Bolani o'zini niyati chirkindi. Yana bir marta, ota-onani sevishga majbur emassiz. Lekin men sevishga majburman, boshqa ilojim yo'q-da, deb yondashyapsiz-da ota-onaga. Shuning uchun o'xshamayapti. Aksiyota tartib joyiga tushsa, mana shu narsa qolmaydi. 200-lamachi bo'lish, qiynalish, boshqa narsa qilish, ota-onamni sevishim kerak, qandoq sevsam ekan, shuncha harakat qilyapman, sevolmayapman deb-da. Aksiyota tartib yo'q.
Hiç içimden kabul kılıp geçiremem ben. Uzun haklamayan institut ki kırgızışken, yok asla benim bu insan dediğin insanım bir erge verişken. Otuz iki yaşta ben aitken izde bola pozitsiyasida qolib ketyapman. Ben shunchaki meni tinch qo'yishlarini xohlayman da. Umuman tiriklar zonasidagi hayotdagi odamni gap emas da bu da. Men shunchaki meni tinch qo'yishlarini xohlayman. Kimga tinchlik kerak? O'liklarga tinchlik kerak da. To есть mana shu qadar ota-ona hamma narsaga bilyat qiladi, ta'sir qiladi da. Onamni kechirishni xohlayman o'z navbatida. O'rtamizdagi munosabatlarni izga tushishni xohlaymanda. Onam bilan munosabatlarni yaxshilash, ularda nimadir yetishmayotgandek tuyulaveradi-da. Chunki o'sha sabab bir vaqtlar biz onaga boradigan yo'limiz to'silgan. Bu bo'lishi mumkin, даже yasliga bola berilgan. Bu bo'lishi mumkinki, ona prosta nonga tushib ketgan edi-da. Bola onasiga muhtoj bo'ldi, chaqirdi, onasi kelmaganligi uchun onasidan kechibordi. Bormayman onamga chunki borsam o'sha ayriliq og'rig'ini sezmay, undan ko'ra bormay qo'ya qolaman deb. I shunday qilib onaga borishdan atkazatli qilgan bola, rad etgan bola butun dunyoga rad etadi. Men pullarga bormayman, chunki bidiruq pullarga borganim bilan pullar menga kelmasa o'shandagi og'riqni his qilmayman. Ya'ni men erimga bormayman, chunki vidruk borganim bilan erim menga kelmasa, kelmasa degan savol juda ham kam bo'ladi. Borganim bilan erim menga kelmaydi. Men dunyoga bormayman, borganim bilan bari dunyo menga kelmaydi. Nima uchun? Chunki men kerak emasman-ku. Agar kerak bo'lganimda edi, o'sha paytda odam menga qaragan bo'lardi. Hurmatli ishtirokchilar, yana bir marta bu sizga hech narsani anglatmasligi mumkin. Siz aytishingiz mumkin, yo'q, menda yo'q u narsalar deyishingiz mumkin. Va bu narsalar yana bitta isbotki, что bu narsa rostdan ham bor narsa. Agar bo'lmaganda edi, bu aytishingiz mumkin-da, men hozir siz aytayotgan gaplaringizni bittasini ham o'zimda ko'rmayapman. To есть siz aytayotgan gaplaringiz men shunaqa deb o'ylamayman deyishingiz mumkin. Lekin hayotingizda totuvlikni, xohlagan ishingizni qila olishingizni, xohlagan qarorlarni qila olishingiz yo'qmi? Shu narsalar yo'qmi? Hayotingiz qo'rquvli iskanjasida, shubhali iskanjasidami? Biz rezultatga qaraymiz-da. Agar rostdan ham ichkaridan muammo bo'lmaganda edi, tashqarida rezultat na litso bo'lardi. Shunaqa emasmi? Kim tushunyapti? Kimga tushuntira olyapman? Kim tushunyapti? Agar tushunayotgan bo'lsangiz, hatto bu plus berib nimadir bildirib keting-da. Gulshan Rahmatova, pожалуйста, boshqa chatga kiring. Siz hozir boshqa joyda yozib o'tiribsiz. Gulshan Rahmatova, Dildor Jumanova official kanalga kiring. Maqsad kursiga yozmang. Bu maqsad kursining darsi emas hozir. Da? Kim tushunyapti? Kim hozirgi aytayotgan gaplarimga tushunyapti? To'g'ri-da, rostdan ham men siz hozirga aytayotgan gaplaringizni o'zimni ko'rmayapman. Da, menda yo'q unaqa narsa, masalan, men ota-onam meni tashlab ketgan yoki bo'lmasam ota-onamni qanaqadir mehriga yoki nimasigadir zorman deb bilmayman, o'zimcha mustaqilman da, ota-onamga osibmayman ham. Deyishingiz mumkin. Lekin hayotda buni teskarisi bo'lsa, sizga bir tuxum misolida keltiraman. Вот представьте tuxum. Tuxumni tashqaridan sindirsangiz nima bo'ladi? Ya'ni tuxum tashqaridan sinsa nima bo'ladi? Ichkaridan sinsa nima bo'ladi? Давайте mana shu savolga javob. Yo'lda kecha avtobusda Barselona Andoradan Barselonaga 3,5 soat avtobusda yurdik-da. Avtobus rosa eltadi-yu, transga soladi-da, teta to'lqinlarga tushib qolasiz. Alfa teta to'lqinlarga tushasiz. Avtobusda yurishmasdi-da, rosa inside. Inside ma inside. Da, Masura Nazarova, oldin hammasini yaxshi deb o'ylardim. Endi bilsam tushvaram qolmasanagan ekanman, deng. Men stipendiyamga tush, lak, pomada, pudra olaman deb o'ylovdim. Da, institutni bitirib qizil diplom bilan chiqsam tush, lak, pomada olaman deb o'ylovdim. Endi bilsam tushvaram qolmasanagan ekanman. Da, Mohigul Qahramonovna, to'ppa to'g'ri. Tuxum tashqaridan sinsa, tugaydi hayot. Da.
tashqaridan sinsa tuxum, bu uni o'limida tugadi degani. Ichkaridan sinsa, u demak yangi hayot. Kim hozir insightni tutib oldi? Kim insightni tutib oldi? To'y siz tashqaridan ota-onaga yaxshi bo'lishga harakat qilib yotibsiz, ularni hajga yuboring, yaxshi bo'ling, ularni duosini oling, onamga ko'ngli oberingda, onamga ko'ngli obering degan narsani orqasida turgan narsa просто вот yoqib qoldi shu ko'ngli, onangizga shu ko'ngli bo'lsin degani uchun emas. Onangizga ko'ngli oberishingizni orqasida turgan narsa otam bir umr onamga bitta ko'ngli kiygizmagan, men kiygizaman degan kibr turdi. Lekin sizga bu kibrligi ko'rinmaydi. Yana bir marta. Bu narsadan kibrligi mutaxassis o'laroq menga ko'rinadi. Lekin siz o'ylaysiz, men onamga yaxshilikdan ravo ko'raman, men onamga yaxshi bo'lsin deyman. Mana shunda yaxshi bo'lishlik. Da? Mana shunda yaxshi bo'lishlik. Tartib joyiga tushsa, siz o'sha ko'ningizni olib berasiz, lekin oldingidagi ichki bir ich ezilishdan bechoragini onam kun ko'rmadi, onam bir marta eni yangi ko'yni ko'rmadi degan nuqtadan emas, boshqa nuqtadan harakat qilasiz. Ana shu nuqtadan harakat qilish uchun sizga keladi. Pul ham, vaqt ham, boshqa narsa ham keladi. Вот именно Malika, молодец. Hamma narsa ichkariga bog'liq. Ichki pozitsiya. Siz ichkaridan nima deysiz? Tashqarida ota-onangiz bilan munosabatingiz zo'r bo'lishi mumkin, yaxshi, yaxshisilar. Er-xotinlar munosabatida ko'p ko'ramiz bu narsani. Tashqaridan qarasangiz, bular bir idealni oilada. Idealni oila eri ichmaydi, chekmaydi, ishga boradi, yaxshi topadi, xotini yapdi, молодец, ichmaydi, chekmaydi. No. Eshiklarni orqa ichkariga kirsangiz, u oila davnim-davni chirib bo'lgan. Hali shunaqamidi deb o'ylaysiz. Poyetimi hamma narsani ichkari hal qiladi. Kim tushundi? Да. Hislarda tartib bo'lmasa, ichki kurash ketaveradi. Вот именно. Но tashqaridan hammasi zo'r. Hammasi zo'r. Ota-onani hajga yuboramiz. Ota-onaga tam ko'ynikni olib beramiz. Bozordan birinchi chiqqan qulupnay o'zimiz ham yemaymiz. So'lagimiz oqib qarab turamiz qulupnayga, lekin ota-onaga olib boramiz. Nima uchun? Yaxshi bo'lish uchun. Ana shunda men yaxshi farzandman. Shundan yaxshi farzandmanki, qulupnayni o'zimga ravo ko'rmadim, bola chaqamga ravo ko'rmadim, onamga ravo ko'rdim. Bu qanaqa muhabbat, hurmatli ishtirokchilar? Bu qanaqa muhabbat? Bu destruktiv muhabbat. Bu chin dildan qilingan ish emas-da. Chunki o'zingiz muhtojsiz o'sha qulupnayga. Bola chaqangizni rizqi bola chaqani og'zidan qiyib olib beryapsiz. Yaxshi bo'lish uchun. Yaxshi bo'lishingizdan maqsad nima? Jannatga tushish uchun. Ya'ni rostdan ham ota-onaga chin dildan yaxshi emasmiz. Biz jannatga tushish uchun shunaqa qilishga majburmiz. Kim tushunyapti, hurmatli ishtirokchilar? Men qanchalik bir ikkiyuzlamachiligimizni ko'rsatib beryapman-da. Mana shu ikkiyuzlamachilik qilishimizga to'g'ri kelayotganining sababi tartib yo'q. Tartib o'rnatilsa, mana shunaqa narsalarga hojat qolmaydi. Bu degani siz ota-onani ko'chada qo'yib qo'yasiz degani emas. Bu degani ota-onaga chin dildan, qalbdan muhabbat bo'ladi. Aslida hozir aqldan muhabbat. Ota-onaga mana narsalarni qilib bersam, ana shunda yaxshi bola bo'laman, ana shunda ota-onamni oxfatxasiga ega bo'laman, ana shunda ota-onamni oxfatxasiga loyiq bo'laman. Ota-onaga bag'ishlangan kursimizda o'zingni eng yaxshi versiyang bo'l degan kursda ertaga uyga vazifa bordi. Ota-onangizni duosini olib keling degan. Eng qiyin uyga vazifa shuda. 90% studentlar yiqiladigan uyga vazifa. Yiqiladi. Undan ko'ra Louvre'ga borib Mona Lisa kartinasini o'g'irlab keling desam, ana shu osonroq. Bo'yin hech egilmaydi-da, ayniqsa psixologiyani o'qib qo'ygan, 26 ta diplomi bor, yuvishto min yuristdan deydiganlarga hech o'xshamaydi-da. Так. Ota-onamda shu xarakter bor, DNK darajasida kelarkan deb programmalar bilan hisna bilan ishlash kerak ekan deb. Ha, kibr qo'ymasa kerak. Da, jannat ichkarida, doza ham ichkarida, insight. O, shu. Это прекрасный инсайт.
Вообще прекрасный. Так. Да. Лола Саидова, да. Ата ананы қалбынан севіш бар. Ата ананы ақылдан севіш бар. И вот как раз-таки фарқы қанақа болады. Вот как раз отам, анам ва мен курсыда. Да? Умуман, давайте хазыр шо курс хақыда азгын айтып өтей, сауалыға келема, яна. Курста нима болады, да? Onaga bağışlangan alohida dars bo'ladi onam va men. Bizda eng ko'p xizmatni onamiz qilganiga qaramay, ota-ona bilan solishtirilganda onaga pretenziyalar ko'p. Xata. Bizni hayotda bo'lishimizga, mana bugungi kunimizga kelishimizda onachalik xizmat qilgan odam bormi? Yo'q. Nima uchun shuncha pretenziya onaga? Nima uchun mana qarang, yozyaptilar-da, hurmat ishtirokchi yozyapti. Xuddi yaxshi kelin bo'lmagandek hisoblayadim, g'iybatchi, aldoqchilik illatlari bor deb nafratlanaman. Onam yolg'on gapiradi, noto'g'ri yashaydilar, da yana shunaqa savollar bo'lgan edi bitta ishtirokchidan. Onam ikkinchi marta erga tekkan, men or qilganimdan ko'chada boshimni ko'tarib yurolmayman. Вот как так? Sizni tug'ilishingiz uchun boshini kundaga qo'ygan odam. Nima mana shunaqa munosabatga loyiq bo'ldi? Nimasi bilan mana shunaqa munosabatga, mana shunaqa gaplarga taj loyiq bo'ldi? Men vobshe tushunolmayman. Da, tartibni yo'qligidan-da, tartibni yo'qligidan. Ko'pincha bola mana shunday pozitsiyani tanlaydi. Sababi agar onamni yaxshi ko'rsam, men onamga minnatdorlik bo'lishim kerak-ku. Men onamga qilishim kerak bo'ladi. Keyin men tog'ora-tog'ora narsalar bilan borishim kerak bo'ladi. Keyin men uni hajga yuborishim kerak bo'ladi. Keyin men uni kurortga yuborishim kerak bo'ladi. Yo'q, undan ko'ra yomon ko'rib qolay. Chunki yomon ko'rgan odamingizga yaxshiliklar qilishga majbur emassiz-da. Bu to'g'ri kasal muhabbat. Bu ham muhabbatni ko'rinishlaridan bittasi, hurmatli ishtirokchilar. Поэтому то, сіз уже фундаментті тоғырламыз әкенсіз, мәні мәні нәрселі дом ету рады. Значит, онам ва мен, да? Онаге претензияларының сабабыны, там, илдізі, да? Нымы үшін шынақа болды, и ең асосисы қанақып ең еш керей боланы. Нымы қылыш керей боладан чықып кетіш үшін, да? Яна қанчы үрш керей, ну, хатя, можете, да? Odamlarga yoqadi shunaqa muammolar iskanjasida yurishda, поэтому o savollar aktualni bo'lib qolaveradi. Xo'p, значит, bu onaga bag'ishlangan darsda. Keyin alohida otam va men otaga bag'ishlangan dars. Otani ko'pincha ayollar qabul qila olmaydi, o'sha ma'lum sabablarga ko'ra-da. То есть otam meni onamga arziydigan er emas edi, meni shundoq bir xokisar jannati onam bor edi, lekin otam onamni hurmat qilmadi, otam onamni sevmadi, otam onamga qaramadi degan otaga nisbatan pretenziyalar. No, bu dunyodagi bor yo'g'imiz, ega bo'lganimiz hammasida otamizning ishtiroki bor. Agar shu ota onaga o'sha urug'i ekmaganda edi, qayerda edik biz? Qayerda edik? Amir soyla qayerda edi, hurmatli ishtirokchilar? Hozir chet elliga chiqib yuribsizlar-da. Bilmadim, hozir chegara yo'q, hech narsada chegara yo'q. Oldin ilgarilari faqat miyada, o'y-xayolda, nigohda chegara yo'q edi. Hozir daj jismoniy chegaralar ham kamayib ketyapti. Jismoniy chegaralar ham kamayib ketyapti. Mana siz O'zbekistondan agar meni kuzatayotgan bo'lsangiz, 8000 kilometr farq bor oramizda. Menda ertalabki 10 yarim, sizlarda agar O'zbekistondan bo'lsangiz, 3 yarim. Shunga qaramay chegara yo'q-da. Lekin ilgari oldingi zamonlarda qo'shni qishloqqa qizini bergan ota-ona agar ulovi bo'lsa, ota-ravada qanchada borardi? Agar ota-ravasi bo'lmasa-chi? Erta kech yurib yetib borarmidi? Hozir biz dunyoning narigi chetidan, da, Amriqodan 8 soatda uchib kelyapmiz. Ertalab yo'lga chiqsangiz, kechqurun ota-ona bilan. Shu narsalar qayerda edi ota-ona bo'lmasa? Da? Вот, значит, otam va men bu alohida dars. Otam, onam va men bu ham alohida dars.
Nima uchun ota-onani juftligi muhim? Bu sizni oilaviy munosabatlaringizni hal qiluvchi darajada daje. To otadan va ota-onani munosabatidan rozi emasmisiz, uni boshqacharoq yashash kerak edi. Otam onamni ko'proq e'zozlash kerak edi. Onam ko'proq otamga qarash kerak edi, o'ziga qarab yurish kerak edi va hokazo degan narsalaringiz sizni omadingizni va totuvligingizni oyog'ini chopadigan narsa. Bu naqa gaplar bilan ota-onaga hech narsa bo'lib qolmaydi, hurmatli ishtirokchi. Siz ota-onadan nafratlanganingiz bilan kechira olmayman, kechirmaydi deganingiz bilan hech narsa bo'layotgani yo'q. Bitta narsani tushuning. Siz o'zingizcha ularni sevmasdan jazolayapsiz-ku. Ishlamayapti. Ishlamayapti. Ya'ni shularga bir narsa bo'lib qolmayapti. Oyog'ingizga bosh urib kelmayapti. Вы же этого хотите, но бумят, да, не случается. И бумидиям. Бумидиям. Agar siz shu narsalardan chiqib, hayotim muhotirjamlikda davom etishni xohlayman, xohlagan narsalarimga oson ega bo'lishni xohlayman, ko'ngil xotirjamligida, hal deb xavotirga boravermasdan, hal deb shubhaga boravermasdan. Da? Ko'pchiligingiz aytasiz-ku, men ham baxtli bo'lishga loyiqman-ku deb. Baxt mana shu emasmi? Ichki xotirjamlikning bo'lishi, bor yo'g'ingizga rozi bo'lishda ko'nish, mana shu emasmi baxt? Nosiz baxtni pullarda qidirib yuribsiz. Pulim bo'lsa keyin baxtli bo'laman deb-da. Всего-то bu narsani istochnigi, ya'ni o'sha ko'ngil xotirjamligini istochniki manbasi ota-ona ekan, ota-ona bilan munosabat to'g'ri bo'lsa, ya'ni fundament to'g'ri bo'lsa, shu olg'a. И mana shu darsda ota-ona bilan separatsiya ko'rib chiqiladi. Ota-onadan ajralib o'zingizga kelmaguningizcha, o'zingizga qiyin, hurmatli ishtirokchilar. To ota-onadan ajralmaguningizcha, ota-onanikin takrorlayverasiz. Hatto bolaligingizda aytdingiz, men katta bo'lganimda onamga o'xshagan bo'lmayman. Men mehribonroq bo'laman. Meni onam bemehr toshbag'ir, lekin men unaqa bo'lmayman dedingiz. No, siz ham xuddi onangizdagi onasi shunaqa emasmi? Ne to'lga onangizdagi ona, onangizdagi ayol hamsiz. Ya'ni onangiz ham o'ziga qaramasaydi, o'ziga qaramaydi deganda nima nazarda tutyapman? Ishlaydi, pul topadi, lekin o'ziga sarflay olmasaydi, top yana bola-chaqaga edi, ro'zg'orga. Siz ham xuddi shunaqa. Yo siz ishlab qo'lingizda pulingiz bo'la turib ham o'zingizga sarflamaysiz. Yo uyda o'tirasiz, erning qo'liga qaragansiz, eringiz faqat ro'zg'orga beradi, sizga bermaydi. Da? Biror narsa olsangiz, so'rab, yalinib mumkinmi deb so'rab olasiz. Unda ham 100 marta atchot berishingiz kerak. 100 ta chig'iriqdan o'tishingiz kerak. Ko'ynoq olmoqchi bo'lsangiz, nima qilsam ko'ynoq ol, bor ko'ynoq, ya'ni 10 ta ko'ynoq, ana nima qilib eskirgani yo'q-ku. Ya'ni 100 ta savolga javob berib olasiz. Kimga tushunarli hozir? 100 ga 100 da. Qacha shunaqa bo'lmayman deydilar. Nima uchun shunaqa? Chunki o'zimizikiga ega emasmiz. To o'zimizikiga ega emasmizmi? Biz shularni bizga qilib bergan fundamentini ustida turibmiz-da, ya'ni kechira olmayman deymiz. Da? Kechirishga majbur emassiz. Davay tushingda, o'zingizning fundamentingizni quringda. Ana shu fundament ustida turing. Men qurdim bu fundamentni deb, lekin shunaqa deya olmaysiz. Nima uchun? Chunki qalb biladi-ku, shu ota-onadan yeb qo'yganmiz, olib qo'yganmiz. Hayot degan narsani boshqa odamlar sizga beradi, zeruzab, bilmadim, komplimentlarni, chochingizni o'rib qo'yish, voy qanday chiroylisan, qanday aqllisan, qanday zo'rsan, ota-onaning qadriga yetmadi degan gaplarni qiladi boshqalar. Lekin hayotni bera olmaydi. Da? Ulamas edi. Boshini kundaga qo'ygan sizni tug'ilishingiz uchun, sog'-omon tug'ilishingiz uchun, da, to'rt muchiz omon bo'lib dunyoga kelish uchun. No, opet же bu hozir aytgan gaplarim ota-onani ham yaxshi ko'rmaslikdan manfaatlaringiz bor, chunki aytganimda agar ota-onamni yaxshi ko'rib qolsam, keyin men ularga qarashim kerak bo'ladi. Keyin men ularga to'g'ri-to'g'ri narsa qilib borishim kerak bo'ladi, 8-chi martga sovg'a qilishim kerak bo'ladi, da. Kimga tushunarli bo'lyapti? Так. Вот. Кечагинда мен чатта бир ихтиёр ажойиб саволларни кўрган эдим. Агар ҳозир топа олсам, шуларга қарайман, хорошо? Кейин яна курс ҳақида азгина айтиб ўтаман. Значит, сепарацияни кўрамиз. Так. Ещё вопрос, ещё вопрос. Курсни давомилиги ҳақида. Курсни давомилиги 4 ҳафта бўлади. Ҳар ҳафтада 2 та дарс бўлади. Дарслар жонли. Мана ҳозир сиз билан жонли дарс ўтяпман-ку.
Xuddi shunaqa jonli dars bo'ladi. Vaqti hamma ishtirokchilar bilan kelishib, hammaga qulay bo'ladigan vaqtda bo'ladi. Darsni tasmasi bo'ladi, zapis bo'ladi. Siz darsga kela olmasangiz, uni eshitib ola olasiz. Shu kuni o'zida yoki bo'lmasa ertasiga yoki bo'lmasa boshqa paytida kelib eshita olasiz. Lekin darsga do'stup, ya'ni VS kursga do'stup 4 hafta bo'ladi. 4 hafta. Cho'zdirib oling, bizning umriga ketib qoluvdik, bizning bozorda ishlarimiz chiqib qoluvdi, bizning tam qudalar o'tib qoluvdi degan gaplar bo'lmaydi, hurmatli ishtirokchilar. Nima uchun? Nima uchun bunaqa jostki talablar? Sababi siz orqaga surilmasdan, avval kursga kelishingizdan orqaga surishni boshlaysiz yana. Chunki ota-onangiz bilan munosabatingiz yaxshi bo'lib qolsa, baxtli bo'lib qolasiz. Baxtli bo'lish sizga kerak emas. Shuning uchun chiqa boshlaydi bolaning kasal bo'lishi, tam quda andalarni o'tib qolishi, yana nimadirlar bo'lishda. Men va sizni oldingizda vazifa bo'ladi, mana shu chig'irdan o'tib berish. Men xohlayman bir oy ichida ota-onangizga kelib, baxtli hayotni ujib boshlash. Chunki kursma-kurs yurdingiz shu paytgacha, da? Ya'ni menga qiziq emas, siz tam hozir o'rganib oling, keyin qilib ko'raman degan narsalar. Menga qiziq, siz men bilan kelasiz, rasush men sizga jonimni jabborga berib ishlayapmanmi? Sizdan ham bo'lsin shu narsa. Ya'ni natija bo'lsin. Da? Men og'zim ko'pirganiga yarasha natija bo'lsin. Natija bo'lishi uchun men kerakli narsani beraman, instrumentlarni beraman, lekin siz qilishingiz kerak bo'ladi. Men bilmayman, uyda eshiklarni orqasida nima gaplar bo'lyapti, nima so'zlar bo'lyapti, aytgan gaplarim qilindimi, berilgan rekomendatsiyalar qilindimi, yo'qmi, buni men bilmayman. Mana shu tarafini qila olmayman. Ota-onangizdan men borib xolaqvoz so'rab kela olmayman. Qarasho? Shuning uchun vaqt yetarli. Lekin meni maqsadim shu bir oy ichida buni judayam katta tarafga o'zgartirish, da? Agar 100% ga o'zgartirib yuborish bo'lmasa, как минимум hayotingizni до и после-ga bo'lib yuborish. Kursgacha hayotim bitta narsa edi, kursdan keyin bitta narsa bo'ldi. Hayotimning umuman yangi fasli va fazasi boshlandi. Meni maqsadim mana shu. Sizdan agar shu maqsadda kelsangiz, birgalikda ishlab ketamiz, yaxshi ishlaymiz. Agar siz bilib oling, hozir qani Dildor Jumanova nimadir degan ham, bitib eshitib oling, bilib oling deb keladigan bo'lsangiz, da, bilib olasiz, eshitib olasiz, lekin natija bo'lmadi demaysiz keyin, qarasho. Tak, menda onamning taqdiri takrorlanyapti. Chunki onam doim yig'lar edi, nomi urug' suprasi quruq, ishdan naf yo'q deb xafa bo'lardi. Ona otamdan, onam qarzdorlik, onam rosa yig'latgan. Xullas, bu savolni menimcha juda ham yaxshi ko'rib chiqdik-da. Efirdan vaqtni o'g'irlamayman, xarasho, Mahbuba. Ota-onanikini takrorlaymiz, sababi o'zimizniki yo'q dedim-da, Dilsora. Menga ham onamni xuddi mani hayotim bo'ldi deydi. Taqda o'zingizni qurmaganingiz uchun shunaqa bo'ladi. Shuna rahmati bor. Harfni bilmagan bo'lganimdan tanishadigan gapimga tegishliday tuyuldi. Shunday gapiga javob qaytardim, joyiga bordim. Menimcha nima deysiz? Bu qanchalik to'g'ri? Indan e'tiborsiz bo'lsam ham bo'lardi. Har doim shunday qilardim, lekin bu avtomatik bo'lib ketdimi bilmadim. Xarasho, nimaga shunaqa deb qo'yganman, takrorlayman. To'g'ri javobni bilmayman, nimaga shunaqa dedingiz-ku, demadingiz-da, i vobshe. Bo'lgan ish bo'lgandan keyin nimaga shunaqa bo'ldi, nimaga shunaqa dedim, bundan nima ma'no bor, shunaqa rahmatiga. Вообще зачем? Qilib bo'lingan ish, shu qilishgacha o'ylanish kerak-da, mana shu savollar, o'ylanishlar qilgungacha yuzaga kelish kerak. Qilib bo'lganingizdan keyin u befoyda. O'g'limni 5 yoshda tashab ketdim, 14 yoshda meni uji gapimni ko'tarmayapti. Deysiz, uji befoyda. Buni o'sha 5 yoshida tashab ketishdan oldin o'ylash kerak edi bu narsani. Endi hozir azgina kech qoldik, xarasho. Endi hozir to'g'ri savol, buni nima qilsam bo'ladi? Qana qilib to'g'rilasam bo'ladi? Umuman to'g'rilasa bo'ladimi, yo'qmi degan savol. Ani to'shto da nimaga shunaqa bo'ldi? Bu masalangizni yechmaydigan narsa-da. Tak, Abdul Fattoh nimaga ichuvchi erni tanladingiz degani qarasho, bu savolni ko'rib chiqdik. Bugun tak.
Taqdim Mahmud, vot savol men qidirayotgan savol. Gapingizga qo'shilaman, to'g'ri aytasiz. Biz qanchalik ota-onamizni hurmat qilsak, yaxshilikka erishib boraveramiz. Axir Qur'ondan ham namozlaringizni vaqtida o'qing, keyin ota-onangizga yaxshilik qiling deilgan. Har bir dinda etilgan. Ota-onangizga yaxshilik qiling deb har bitta dinda birinchi etilgan narsada, İncil'de ham etilganda, ota-onangizga yaxshilik qiling, umringizdan baraka toping desangiz. Mana shu gapni o'zi uje hamma narsani aytib bo'ldi. Ya'ni umrimdan baraka toping desang, ota-onangga xizmat qil deydi. Ota-onangga xizmat qilishga majbur emassan, lekin umrimdan baraka bo'lsin desang, shuni qil deydi. Shu, bu xatichi umrdan baraka. Значит, ota-onaning xizmatini qilamiz. Xizmat qilishga majbur emassiz. Barakasiz, boshqa narsasiz, necha o'zim ham avvallab yashab olamanda, bunaqasi ham bo'ladi. Lekin agar siz umringizdan baraka topishni xohlasangiz, buni bahosi shu ekan. Ya'ni talab qilingan ish shu ekan, ota-onaga xizmatda bo'lish ekan. Ota-onaga xizmatda bo'lish qanaqa bo'ladi? Bugun juda ko'p gapirdik-a, ya'ni ota-onaga yaxshi bo'lishdan xizmat qilamiz. Chin dildan emas, yaxshi bo'lishdan. Вот сопоставьте, yaxshi bo'lish bilan chin dildan xizmat qilish, tartibdan xizmat qilish boshqa narsa. Yaxshi bo'lish uchun xizmat qilish, yuqorida aytganimdek, onam bir eyni yangi ko'ynak kiymagan edi. Men yangi ko'ynak olib beraman deish bu xizmat emas. Bu sizni yaxshi bola degan gapni eshitishni olyapsiz. Shuni xohlayapsiz. Ya'ni siz yaxshi bola, kerakli bola bo'lishga bo'lgan ehtiyojingizni qondirishingiz. Bu aslida chindan ham berish emas. Chindan berish qanaqa bo'ladi? Sizni yaxshi deydimi, demaydimi? Sizga rahmat deyiladimi, deyilmaydimi? İkinci tomondan sizga nimadir bo'ladimi, bo'lmaydimi, buni ahamiyati bo'lmaydi. Mana shugina berish bo'ladi. Lekin bunday berish faqat tartib bo'lgandagina. To'g'ri tartib bo'lmasa ekan, siz ota-onaga yaxshi bo'lishni davom etaverasiz. То есть, hajga yuborsam yaxshi bo'laman, yana nimadir qilsam yaxshi bo'laman deb-da. Хорошо. Lekin nima uchun savolga qaytayapman? Ota-onangizga yaxshilik qiling deilgan, lekin nima uchun ota-onamizdan xafa bo'lamiz? Buni ham javobini aytdim-da. Xafa bo'lsak, chunki xafa bo'lgan odamimizga yaxshilik qilishga majbur emasmiz. Bu bilan ota-onaga yaxshilik qilmaslik huquqini sotib olamiz o'zimizcha, o'zimizga. Hurmatli ishtirokchilar, yana qancha qo'rqinchli sirlar ochilsin, yana qancha eshita olasizlar meni? Давайте сразу chatni oxiriga o'tib qo'yaylik. Yana qancha eshita olasizlar meni? Kurs tugagandan keyin 4 haftami? Yo'q, hammasi ito ogohda 4 hafta. Yana bir martada mana qarang, kursni o'tib olamanda keyin kirishaman. Niyat, kurs boshlandimi, ish ham boshlanadi. Tak. Hurmatli ishtirokchilar, yana qancha eshita olasizlar meni? Bir soatdan beri o'tiramiz. Tak, Malika, separatsiya degan qanaqa holat? Separatsiya degani ota-onadan ajralib, biz balog'at yoshiga yetganimizdan keyin ota-onadan ajralib, o'zimizni hayotimizga javobgarlikni o'zimizga olishimiz kerak. Qanaqa bo'ladi u separatsiyadan o'tilgan bo'lsa? Tak, bir daqiqa. Так, qanaqa bo'ladi u agar rostdan ota-onadan separatsiya omadli bo'lgan bo'lsa, ya'ni rostdan ham bir ajralgan bo'lsak, ota-onadan ajralib mustaqillikni o'zimizga olgan bo'lsak, buni ko'rinishi qanday bo'ladi? Buni ko'rinishi siz o'zingizni mustaqil fikringizga ega bo'lishingiz, bir. Ikkinchisi, hech kimga hech narsani dokazat qilish, isbotlab qo'yish, ko'rsatib qo'yish degan narsalar qolmaydi. Ya'ni boshqalar nima deydi, nima qiladi, voy mamu ota-onasiga xizmat qildi, xizmat qilmaydi degan narsalar umuman ahamiyatsiz bo'lib qoladi. Siz faqat o'zingizga, ichki qozig'ingizga, sirjingizga suyana olasiz. O'zingizga. Bu degani sizni o'zingizga suyanishingizdan maqsad va sabab ota-onaga suyana olmasligingizdan emas. Ya? Ya'ni men boshqalarga suyana olmayman, shuning uchun o'zing uchun o'riyatim emas. O'zingizga suyana olishingiz bu har qanday qaroringizni o'zingiz qabul qila olishingiz, har qanday qaroringizga o'zingiz javob bera olasiz. Otamga yoqarmikan, onamga yoqarmikan, onam nimadirkan, otam nimadirkan bor-ku bugungi kunda shunaqa odamlar. Давайте по-честному, hurmatli ishtirokchilar, hammanglar 18 dan balonsizlar-ya, hamma bu yerda взрослый odamlar-da.
Shunaqa odamlar bor, erkaklar bor, 50-55 yoshdan onasidan so'ramasdan biror narsa qila olmaydi. Bormi? Xonimlar. Juda ko'p keladi xonimlar. Erim daji qaysi karuselga chiqqanimizgacha aytib beradi. Shartnomasi o'tdi-da, bolalarni parkka obordikni o'zi yetarli emas. Yo'q, qaysi attraksionga chiqdik, necha minutga bordik, hammasiga onasiga svodka beradi. Вот этода oradan ajrim, separatsiya bo'lmagan. Separatsiya yo'q. Mana shu separatsiya. Malika, yopdimmi savolingizni? Yo'q deya olmaslik ham ota-onadanmi? Вот именно ota-onadan. Ham so'zini olib tashlang. Yo'q deya olmaslik baravar ota-onaga yo'q deya olmaslikda. Bu degani ota-onaga yo'q deish kerak. Biror narsani ota-ona so'rasa yo'q deish emas. Это совершенно другая вещь. Ota-onaga ha deymiz, boshqalarga yo'q deymiz. To ota-onaga bo'tdi, ha deya olmas ekansiz, boshqalarga ham ha deyaverasiz. Boshqalarga yo'q deya olmaysiz-da. A всего-то shu ha degan gapni ota-onaga aytish kerak. Shu. Ha, ona sizni sevaman, yaxshi ko'raman. Ha, ona duoingizga muhtojman, bering duo. Ha, degan gapni onaga aytmagunizcha boshqalarga aytaverasiz. A всего-то shu ota-onaga aytilishi kerak. Ota-onaga aytilsa boshqalarga aytilishiga shart emas bo'lib qoladi. Boshqa odam sizni nima deydi, nima qo'yadi, yaxshi ko'radimi, ko'rmaydimi? Bir yaxshi ko'rmasa, yaxshi ko'rmasa, mana hurmatli ishtirokchilar, hozir sizni oldingizda menda yaxshi bo'lish, yaxshi ko'rinish vazifasi yo'q. O'shaning uchun asallarim, ayiqlarim, qayiqlarim, hech xavotir olmanglar. Hammasini to'g'rilaymiz, hamma demayman. Da, shu efirdan keyin gurrillab 10 talab, 20 talab odamlar efirdan chiqib ketadi. Nechun, da? Siz menga e'tibor bermayapsiz, siz menga qo'pol gapirdingiz, siz menga qattim gapirdingiz. Men sizga yaxshi gapirib, silab sipalab, paypalash degan vazifam yo'q. Men qo'rqmayman sizlarga yomon ko'rinishdan, hurmatli ishtirokchilar. Men qo'rqmayman sizlar mendan kechib ketishingizdan. Na? И так и происходит. Qancha foydali, qancha zo'r, qancha hayotingizni transformatsiya qiladigan narsalar bersak, shuncha ko'p odam chiqib ketadi. Davayti kelinglar, bugun qarsakchalamiz. Ko'k bayroq bilan yashil bayroq qaysi biri degan joyga gurrillab odamlar boradi. Почему так? Yana qancha o'tiramiz shunaqa qilib? Yana qancha bunaqa vaziyatda o'tiraversak, biz boshqa davlatlarni shu ishchisi quli bo'laveramiz. Da, consumer, iste'molchi. Bugun ko'k bayroqchalar chizaylik, bugun qizil bayroqchalar chizaylik, mayli, boramiz. Nima qilamiz? Kursda nima qilamiz? Qizil bayroq chizamiz. A, okay, unda kelaman. Хорошо. Так. Okay. Endi kursi narxi borasiga kelsak, hurmatli ishtirokchilar. Hozir sizda yana bitta ajoyib imkoniyat bor. Kursni mana hozir kursga sotuv boshlangani yo'q. To'g'ri, ofitsialni sotuv boshlangani yo'qda. Ofitsialni sotuv boshlangandan keyin boshqacha narx bo'ladi. Hozir siz kursni 2 million so'm bilan to'laligicha sotib olish imkoniyatiga egasiz. Bu predzapis deyiladi, da? Hozir 2 million bilan to'laligicha, to есть biz sotuvni boshlaganimizdan keyin kursi narxi kamida 3 million undan ham baland bo'ladi, da? Undan keyin uje boshqa narxda. Lekin hozir hali kassa ochilmasidan oldin predzapis. Siz kursni to'la, butun kursni 2 millionga olishingiz mumkin. Хорошо? Endi yana shunday narsa bor. Masalan, bugun qo'lingizda bor summani kiritib, qolgan summani bir haftada to'ldirish evaziga shu summani ushlab qolishingiz mumkin 2 millionni. Но не бывает так, что siz hozir 10 ming so'm kiritib qo'yasiz-da, qolgan 1 million 990 so'mni kurs boshida kiritasiz. Nee, tak ne pойдёт. Hozir to'laligicha to'lovni o'tkazasiz. Ya'ni bir hafta ichida-da, to'g'ri, hozir qanaqadir summani kiritib, qolgan summani haftaning oxirigacha kiritish evaziga, no kurs boshigacha degan emas. Tushunish? Bu juda ham bir unikal imkoniyat. Men bilasiz-a, bu meni oliy maqsadlarimdan bittasi, sizni ota-onangizga olib kelish. Shuning uchun men sizga tomon qadam tashlayman, потому что bu mening в моих интересах тоже. Men xohlayman siz ota-onangizga kelishingizni, da? И поэтому sizga shunaqa imtiyoz, imkoniyat. Lekin
Ota onanın aldığı xotirjamlik, hayot izdagi xotirjamlik bu ko'pchiligingiz agar etsiz, voy 2 million so'm men oyiga 600 ming so'm topaman. Bunaqa gaplaringizni eshitmayman hurmatli ishtirokchilar. Xo'rasho, shunaqa gapni etishdan oldin o'zingizga bering shu savolni, o'zingizga ayting. Endi xotki, xotki shunga savdolashyapman hozir. Nohotki bir umr qidirgan ko'ngil xotirjamligiga savdolashyapman hozir deb. Savdoni ichkarida qiling hurmatli ishtirokchilar, xo'rasho? Men sizga qo'limdan kelgan imkoniyatim darajasida, haddim doirasida imkoniyatlarni berdim. Men qarz havolaga, nasiyaga, bo'lib-bo'lib to'lashga ishonmayman, lekin imkoniyatlarga ishonaman. Da? Chunki Xudoim menga tinimsiz imkoniyatlar beradi. Xudoim shuncha imkoniyatlarni berib tursa, da? Men ham Xudoimni yaratgan bandasiman, menda ham bor shunaqa imkoniyat berish. Вот. Но haddim darajasida, imkonim darajasida. Xo'rasho? Xo'p, savollaringizga javob beraman hozir chatga agar savol kelgan bo'lsa. Так, кто-то смеётся, прямо очень смеётся. Так, ona bilan bolaga skidka bormi? Ona bilan bola birga keladigan bo'lsanglar, ona uchun ham to'lanadi, bola uchun ham to'lanadi, yo'q. Ertaga to'lasa ham bo'ladimi? Da, kumush bo'ladi. Ertaga to'lasangiz ham, как раз mana shu 2 million bilan olib qolasiz. Haftaning oxirigacha ola olasiz. Даже hozir qanaqadir summani kiritib qo'yib, haftaning oxirigacha shu 2 millionni to'ldirish bilan kursi 2 million so'mga ushlab qolasiz. Da, bu mavzu bunaqa summada bo'lishi kerak emas. Da, ko'pchiligingiz, ну не то, что ko'pchilik da, даже shu summaga ham savdolashadigan odam kela olmasligi kerak, kelmasligi kerak bu kursga. Так, Кулдашева Дилдора, turmush o'rtog'im qarorini kimdir tasdiqlashini kutadi, o'zi qaror qilmaydi nimaga? Так, я не знаю, nimaga? Bo'lishi mumkinki, sizlarni munosabatingiz er-xotin munosabati emas, da, sizdan tasdiq kutadimiz, значит, siz uni onasisiz, chunki bola onadan kutadi tasdiqni. Tolib Sattorov ota-onaga samimiy muhabbat qanday bo'ladi? Buni qanday shakllantirish mumkin? Tolib Sattorov kursda как раз mana shu haqida gaplashamiz-da. Ota-onaga muhabbat ikki xil muhabbat bor. Qalbdan muhabbat bor yoki aqldan muhabbat bor. Siz to qalbdan sevmas ekansiz, aqldan sevasiz. Nima degani? U aqldan muhabbat degani. Aql baholaydi-da. Aql uchun hamma narsaning bahosi bor. Aytadi aql, sen ota-onangdan qanaqa duo o'qishsan, nima qilib qo'yding o'zi ota-onangga deydi. Aql ko'rsat deydi, qani nima qilib qo'yding ota-onangga? Hajga yuborib qo'yganmisan? Uy qurib berganmisan? Tang'ilama uy qasr qurib berganmisan? Mashina olib berib qo'yganmisan? Nima qilgansan? Deydi, mana bu aqldan sevish bo'ladi. Men ota-onamga mana shu narsalarni qilib bersamgina, ana shundagina ota-onamga yaxshi bola bo'laman. Ana shundagina men ota-onamning oldidagi qarzimni uzaman. A, kстати, ota-onalar va bolalar o'rtasida muvozanat qonuni ham juda ham katta mavzu, bu mavzuda ham bo'ladi kursida. To'siz aqldan chiqmagunizcha, qalbdan sevgini rivojlantirmagunizcha, buni o'ziga yarasha upражнениелари bor, mashqlari bor, mashg'ulotlari bor, da? Shu mashg'ulotlar bilan shakllantirmagunizcha, ota-onani sevish, ota-onani hurmat-izzat qilish, bu ham o'ziga yarasha hunar, odat. Odatlar bizni boshqaradi, lekin biz oldin odatni yaratishimiz kerak, keyin odat bizni yaratadi. No, biz deyarli odatni yaratmaganmiz. Yaratgan odatlarimiz yo'q, hamma odatlar o'zidan o'zi yaralgan, to'g'rimi? Qarshi turib bera olmagan qo'rquvlarimiz yaratgan odatlarni, qarshi turib bera olmagan shubhalarimiz, ishlamagan, yengmagan masalalarimiz odatimizni shakllaganda. To есть постоянно yomon kayfiyatda bo'lish yoki yana nimalarda bo'lishdi. Biz o'zimiz ongli ravishda bilib turib nimani yaratganmiz bormi? Men har kuni ertalab turishim bilan ota-onamga minnatdorlik, tashakkur bildirish odatim bor. Bormi shunaqa odat? Yo'q, har kuni ertalab turishingiz bilan uf, ishga borishim kerak. Uf, mamam yana qarzini so'rab keladi. Uf, degan narsaga odatlangansiz, eta yest-da? Bu bor. Lekin qarzga kirgizgan, o'zimizni qarzga olib kirgan o'zimizmiz, lekin ota-ona kraynik. To'g'rimi? Mana bu
shakllangan привычкаlarda, значит, ota-onani qalbdan sevish ham bir hunar, bu hunar ham tushunganingiz bilan hozir eshitganingiz bilan shart paydo bo'lib qolmaydi-da, o'ziga yarasha upражнениялар bor, mashg'ulotlar bor. Nima uchun qilishim kerak shu mashg'ulotni degan savol ham bor. Miya nima uchun degan savolga javob topmasa, harakatlar vaqtincha bo'ladi. Tak, bu efirni video ko'rinishda qoldirasizmi? Yo'q. Malika, men ko'pincha boshqalarning fikriga suyanib qolganman-da, chunki o'zimizning fikrimiz yo'q. Malika, separatsiya bo'lmagan ekanman, shu hislarim qattan kelgan bo'la olmasdim-da. Sizga yaxshi yangilik bor. No, bu juda yaxshi yangilik emas. Aslida yig'lashimiz kerak bo'lgan yangilik juda kam, kamdan kam odam. Men faoliyatim davomida даже ради галочки ham ko'rmadim. Rostdan ham pasportdagi yoshiga mos want monand bo'lgan odamlarni xata pasportdagi yoshiga yoshi bilan haqiqiy yoshi mos odam kelmaydi-da, psixologga yoki bo'lmasam bizga o'xshagan mutaxassisligi kelmaydi. U odamlar davno multimillion dollarli bizneslarni qurib da Miami'da yoki bo'lmasam Andorra'da mazza qilib qor kan keladi, uch yil tushna qilan ko'rib keldim. Mamatqulova, en salom, shunday bir texnika beringki, kurslaringizga qatnashish nasib qilsin. Bunaqa texnikalar kurslarda-da, Mamatqulova. Shuning uchun bitta kursimga kelgan odam, даже 10 talab, 15 talab kursimga ham dasturlarimga ham kelgan. Shunaqa zo'r texnikalar ochiq efirlarda ham berilyapti. Lekin ishlamayapti. Sababini ham aytdim. Hozir bugungi efirda aytmayman sababini. Xarisho, chunki sababi sizlarga yoqadigan sabab emas. Shuning uchun ham bu yerdan eshitib, bu yerdan chiqarib yuboryapsizlar. Uning sababini ham aytdik. Tak. Qarzdorlik va kredit ham ota-onaga bog'liqmi? Bu haqda kursda ham o'tiladimi? Da, siz ota-ona kursiga kelib olingda, lekin pullarni ham hal qiling, er bilan munosabatni ham hal qiling, hamma narsani hal qilib olinglar. Sovetskiy mentalitetda kursga 2 million desiz, bizga chet eldan perevod qilishadi-da. Perevod qilishganda perevod uchun komissiyani bizga solishsa kerak-da, tam 100 so'm, 50 so'm kam keladi-da. 2 million desak, 1 million 900 so'm, 1 million 980 so'm shunaqa bo'lib keladi-da. Yoki bo'lmasam donation asosida 52 mingdan uyog'i bo'lsin, yuqorisi bo'lsin desak 49 ming 900 so'm keladi-da. To'g'ri, savkoviy mentalitet, hali ham mentalitetga tam urib olish, yurib olish degan narsalarga sodiqmiz. Sodiq, hali beri kechmaymiz bu narsalardan-da. No. Da. Qarzga kirib ketishingizning sababi yo'q deya olmaslik-da. Kimdir pul so'rab kelsa, yo'q deya olmaysiz. Shu o'zingiz muhtoj bo'lib turgan holda ham yoki yana yaxshi bo'lishga harakatda, to есть odamlarga qarz beraman, shu bu odamlar meni yaxshi desin. Agar so'rab kelganda yoki pul so'rab kelganda yo'q desam, yomon odam bo'lib qolaman ko'p-da. Afsivota, bitta ota-onaga yaxshi bo'ling, boshqa hech kimga yaxshi bo'lishingizga to'g'ri kelmaydi. Bemalol yo'q deya olasiz. Da, pulim bor, lekin bermayman deya olasiz. Da, kechu oylik olaydi uni tushda, olganman, oylik olganman, anta turibdi oyligim. Bermayman deya olasiz. Tak. Ota-onamda shu xarakter bor, DNK darajasida kelarkan deb programmalar bilan ishlash kerak. Da, shu DNK darajasida sizda ham o'tiribdi, xuddi shu narsani bola-chaqangizga berib yuboryapsiz. Da? Sizning bola-chaqangiz ham xuddi shunaqa bo'ladi. Sizning bola-chaqangiz ham juda katta ehtimol bilan aynan onamga o'xshagan ona bo'laman deb o'syapti. Yoki bo'lmasam, aynan onamga o'xshagan ona bo'lmayman, men boshqacha ona bo'laman deb o'syapti. Lekin har ikkala holda ham sizga o'xshagan bo'ladi. Chunki sizda borida u bolalar ham o'zinikini yashay olmaydi. Nima uchun? Chunki biz o'zini hayotini yashamagan ota-onani bolalarimizda. Ota-onamiz o'zini hayotini yashamagan, biz ham o'zimizning hayotimizni yashamaymiz. Ya'ni olma olmaga qarab naqsh oladimi? Olma olmaga qarab rang oladimi? Nimadir oladi yo xullas. Olma olmaga qarab yoki apelsin apelsin. Qovun-qovunga qarab. Endi esimga chiqdi. Qovun-qovunga qarab rang oladi-da. Bola qayerdandir ko'rish kerak edi-ku, maktabda o'rgatilmaydi, bog'chada o'rgatilmaydi, institutlarda o'rgatilmaydi qanday yashash kerakligini. Kimdandir olishimiz kerak-ku, ota-onadan olamizmi? Ota-ona lekin gapirib yotibdi, sizlar boshqacha bo'linglar, bizdagi bo'lmaysizlar. Televizor ko'rma, televizordan foyda yo'q, da. No,
Ota ona gapiradi, gapidan foyda yo'q, chunki qush uyasida ko'rganini qiladi, eshitganini emas. Poytimi siz xatabi keyingi avlod, mendan keyingi kelajak yaxshi bo'lsin, erkin bo'lsin, baxtli bo'lsin. Desiz, shuning uchun ham arziydi ota-onangiz bilan munosabatni joyiga qo'yishingizda. Malika, da, to'g'ri, menga pul keladi, o'zimga ishlatishga qiynalaman-da. Onaga qarayvering. Ona ham shunaqa edi-da, pul o'ziga ishlata olmasdi. Ikkita variantda bo'lishi mumkinki, ona ishlamasdi, ota berardi-da onaga pulni. I ona butun pulni ro'zg'orga tasarruf qilardi. Bola-chaqaga, kiyim-kechakka, ro'zg'orga, osh-ovqatga, lekin o'ziga sarflamasdi. Bugungi kunda siz ishlaysiz, qo'lingiz pul topadi, o'zingizni pulingizga egasiz, lekin o'zingizga narsa ola olmaysiz. Siz ham xuddi onangizga o'xshab topganingiz faqat ro'zg'orga, da? To есть negiz shu, to o'zingiznikini yaratmaguningizcha ota-onangizni takrorlayverasiz. Tak, qarzdorlikligiga javob berdim, da? Qarz berishimizning sababi o'sha yaxshi bo'lish. Tak, kurs to'g'risida ma'lumot bering to'liqroq. Xarasho. Yana bir marta. Kursni davomiyligi 4 hafta, darslar haftada 2 marta, то есть получается 8 ta dars, да? 8 ta dars bo'ladi. Bundan tashqari sizda yopiq Telegram chat bo'ladi. Kurs yangi bo'lgani uchun o'zim olib boraman, etta kuratorlar yo'q, administratorlar, yordamchilar yo'q, kursni o'zim olib boraman. Haftada 2 ta dars, значит, onam va men alohida dars. Otam va men alohida dars. Ota-onam va men alohida dars. Nima uchun ota-onani o'zini ham alohida bitta dars qilib o'tish kerak? Sababi aytganimdek-da, to siz ota-onangizni juftligiga pretenziyada bo'lsangiz, bu sizni juftligingizga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni yo turmushga chiqa olmaslik, yo turmushda bo'la turib ham baribir xuddi otam onamga qanday munosabatda bo'lsa, erim ham xuddi shunaqa munosabat. To'g'ri qarang. Aytaylik, ota onaga xiyonat qilardi-da. Sizni eri sizga xiyonat qilmaydi. Ayollar bilan xiyonat qilmaydi-da, faqat no. Bor vaqtini biznesga ketkazadi yoki bor vaqtini aytaylik, qarindosh urug'lariga sarflaydi yoki bor vaqtini yana nimagadir. То есть, ota onani emas, boshqa birovni tanlovdi-ku. Jazmanni tanlovdi-ku. Sizni eringiz ham xuddi shunaqa sizni tanlamaydi-da, biznesni tanlaydi yoki ham o'rtoqlari bilan choyxonaga borishni tanlaydi. То есть, mana shuda takrorlanish degan shu. U ham u degani otam ham onamga izminyat qilardi, erim ham menga izminyat qilardi. Mas. То есть, toch masda, lekin vaziyat xuddi shunaqa-da. Yoki bo'lishi mumkinki, ota onani hurmat qilmasdi, onangni deb boshqani deb boshqani deb umuman onani hurmati yo'q edi-da uyda. Sizni eringiz aytilik, sizni urmaydi, so'kmaydi, lekin pul topib kelmaydi. To'smash naqasiga. Вот. Okey, hurmatli ishtirokchilar, unda bugungi efirni yakunlaymiz. Barchangizga yaxshi yakshanbalar, da. Yo'q deganingizdan xo'p deganingizdek eshitildi. Da. Barchangizga xayrli yakshanbalar. Tam kurs haqida menimcha yetarli ma'lumot berdim. Narxlar haqida ham yetarli ma'lumot berdim. Mana bu paket bor, mana bu paket bor degan narsalar yo'q. Sababi aytganimdek, bu kursni birgalikda yaratamiz, da. Значит, shuning uchun условиялар, shartlar juda ham oddiy. Google formani hali ham turibdi. Menimcha mana shu yerga yana bir marta keltirishimiz mumkin. Qanaqadir savollaringiz qoplanishini xohlasangiz, keltirishingiz mumkin. Savollarni yozib qo'yishingiz mumkin. Agar kursga kelmasangiz, sizning savollaringizdan boshqa odamlar bahramand bo'lishadi, xatabi, da, xatabi. Boshqa odamlarni kursni boy, badavlat, bogata o'tishlarida siz ham hissangizni qo'sha olasiz. Shu bilan bugungi efirni yakunlaymiz, hurmatli ishtirokchilar.